Assalomu alaykum do'stlar, siz ATECH UZ kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda fayllarni saqlashni o'rganamiz, ya'ni Photoshopda fayllarni bir necha xil usullari bor saqlashni. Hozir shuni o'rganib chiqamiz. Undan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosishni unutmang do'stlar. Savollaringiz bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin. Bo'lmasam biz boshlaymiz. Do'stlar, kelin birinchi ushbu rasmimizda bir 2-3 ta slot yaratib ishlashni nima qilamiz. Buning uchun ushbu rasmni olib o'tamiz va rasmimizni sal yana kattalashtiramiz. Mana shunday holatda kelin keraksiz ortiqcha joyini buni ham o'chirib tashlaymiz. İkinci rasmda olamız. Bu neyse oldu taşlayınız. Bize kereyemez şimdi. Şu failimizi sal yine katılaştıramız. Bana şu tarifa. Gelin bunu kopya yaklamız. Bunun için alt tugmasını bozup paskat ortada gelmişsek faylimizni kopya qilishimiz mumkin bo'ladi. Buni ham salgina kichraytiramiz endi. Va men sizlarga shunchaki ko'rsatib o'tyapman. Misol uchun kelin endi ushbu rasmni saqlashimiz kerak. Slaydlarga e'tibor beramiz. 1 2 3 ta slayddan foydalandik, ya'ni slayd yaratib ishladik. Endi ushbu faylni saqlanib qilish uchun fayl bo'limiga o'tamiz. Birinchi saqlanish saqlash turi. Bu yerdan saqlanitdi bo'lsamiz. Bosadigan bo'lsa, ya'ni yangi fayl hali saqlanib qilmagan bo'lsangiz, albatta ushbu oyna kelib chiqadi va bu yerga biz rasmga nom berishimiz kerak. Yonda esa xohlagan bir diskni tanlab o'zingiz papkaga saqlanib qilsangiz bo'ladi. Bunga nom beramiz. Misol uchun keling Samarqand deb nom beraylik. Mana do'stlar, pastga tushadigan bo'lsak, bir necha format turlar mavjud. O'zingizga kerakli format turdan foydalanib fayllarni saqlanib qilishingiz mumkin bo'ladi. Biz agar o'zi PCD formatda saqlab qo'ysak, agar ushbu faylimizni keyinchalik ushbu fayl ustida yana qayta ishlasa bo'ladi, ya'ni ishlash imkoniyati bor. Agar biz hozir ushbu rasmni JPEG formatda saqlanib qiladigan bo'lsak, do'stlar, ushbu fayl ustida qayta ishlamaymiz, ya'ni Photoshop dasturi mana bunday slaydlarga ajratib ko'rsatmaydi, ya'ni slashkim opsiya qilib bitta fayl qilib ko'rsatadi. Agar PCD formatda saqlab qo'ysangiz, mana bunday slaydlar ko'rinishda ochib beradi. Keling, agar bu yerda keyin PNG format ham bor, bizda rasmimiz PNG formatga to'g'ri kelmaydi. PNG format bo'lish uchun bizda hozir kelingda mana bunday fayl bo'lish kerak. Ya'ni mana bu turdagi rasmlarni biz PNG formatdagi rasmlar deb hisoblaymiz. Ushbu formatni PNG ko'rinishda ham saqlasangiz bo'ladi, PCD formatda saqlasangiz ham bo'ladi, JPEG formatda saqlasangiz ham bo'ladi. Keling, hozir biz keyin mana ushbuni bosamiz, boya nom beramiz Samarqand. Boya nom berdik, lekin saqlamadik. Shu uchun yana bizga ko'rsatyapti, ushbu oyna kelib chiqyapti. Samarqand deb nom beramiz va PCD formatda saqlab qo'yamiz hozircha. Saqlanib qildik. Endi dastur o'chib ketsa ham, rasmimizni xuddi shu joydan yana ishlashingiz mumkin bo'ladi, o'sha faylni ochib. Keling, keyingisi do'stlar, saqlanish kak, agar buni ustiga bosadigan bo'lsak, bu yerda yana xuddi shu rasmni boshqa nom bilan ham saqlanib qilib qo'ysak bo'ladi. Misol uchun Samarqand 1. Ya'ni o'zgartirish kiritdingiz, keyin boshqa xil nom berib yana ushbu rasmni saqlanib qo'ysak bo'ladi. Buni ham xuddi shunday xohlagan ko'rinishda saqlanib qilsangiz bo'ladi. Bu yerdan papkalarni tanlaysiz, o'zingiz xohlagan bir papkani tanlab ochib, keyin oxirida saqlanitni bossangiz, albatta saqlanib bo'ladi. Hozircha bu bizga kerak emas. Keyingisi do'stlar, bu yerda export deyiladi, bor bistir eksport qilish, ya'ni bu yerda nastroykasida PNG turibdi. Agar siz yo'q, men PNG da saqlanib qilishni xohlamayman, JPEG formatda bo'lsin desangiz, agar bu yerdan redaktirovani bo'limiga o'tasizda nastroyka,
asnoni kontrol keni bossangiz ham ushbu oyna kelib chiqadi. Keling klaviatura bilan ishlaymiz. Kontrol keni bosamiz va bu yerdan export tanlaymiz. Mana bu yerda PNG formatda turibdi. Agar sizda JPEG kerak bo'layotgan bo'lsa, agar JPEG formatni tanlaysiz. Qaychisini esa iloji bo'yicha 100 ga ko'tarib qo'yganimiz yaxshi. OK tugmasini bosamiz. Endi fayl menusiga o'tamiz. Bu yerdan export deyapti bosadigan bo'lsak, bittira export JPEG formatda turibdi. Agar buni ustiga bir marta bosadigan bo'lsa, agar faylimiz export bo'ldi. Lekin qayerligini bilmayman. Buning uchun ushbu export kakt bo'lsamiz ustiga mana do'stlar qayerda saqlanib qilishni bu yerda ko'rsatyapti. Opsiya tanlaysiz va saqlanib tugmasini bosasiz. Keyingisi adminitga. Keyingisi do'stlar shift counter alt s tugmalarini bir vaqtni o'zida bosishda amalga oshirsak bo'ladi. Bu saqlanib delay web deyapti, ya'ni web uchun asosan ishlatiladi bu saqlanib qilish turi. Bu yerda JPEG, GIF, PNG 8, PNG 24, VB MP ham bor ekan. Xohlasak PNG 24 da saqlanib qilishimiz mumkin bo'ladi. Keling buni asl kachisvasi, keyin esa saqlanib qiladigan kachisvasini ko'ramiz. Buning uchun ikkita variant tanlaymiz. Ozgina dastur qotyapti, uzr. Mana do'stlar, ko'rib turibmizki, tepadagisi rasmni asl nimasi, kachisvasi, ya'ni turi. Pastda esa do'stlar, ya'ni export qilingandan keyin saqlangandan keyingi holati ko'rsatilyapti. Agar biz hozir bu yerda keling turini o'zgartiramiz, ya'ni saqlanib qilish turini bu yerda JPEG qilamizda. Keyin yon tarafiga e'tiborimiz qaratamiz. Kachisvasini ko'rsatyapti. Agar ushbu kachisvani biz tushiradigan bo'lsak, agar anchagina sifatda o'zgarishini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Yuqoridagisi asl kassasi, pastdagisi esa saqlanib qilingandan keyingi kassa. Agar biz bu yerdan ham tushirishimiz mumkin sifatini. Keling, misol uchun 50 qiladigan bo'lsak, agar Shift Control Alt C ni bosamiz. Bu yerdan foizini anchagina tushiramiz. 50% qilamiz. Kassa esa 12 da turibdi. Anchagina past kassa. Mana bu yerda o'zingiz ko'rib turganingizdek farqini ajratsangiz bo'ladi. Bu yerda razmerlari, xohlasak buni ham kichraytiramiz. Keyin yana nimasi qoldi buni? Bu yerdan saqlanib qilish orqali faylimizni qayerda saqlanib qilishni ko'rsatyapti. Misol uchun rabochiy stolda saqlanib qilsak bo'ladi yoki etot kompyuter, ya'ni kompyuter disklaridan bironta faylni tanlab saqlanib qilsangiz bo'ladi. Nomni Samarqand deb berilgan, xohlasangiz o'zgartirasiz. Bu yerda esa HTML izobrazheniye, tolka izobrazheniye va tolka HTML bor. Biz xohlasak rasm ko'rinishida saqlansak ham bo'ladi yoki bo'lmasam HTML. Nima uchun mana shu to'rtta formatni ko'rsatyapti? Nimaga boshqa formatlarni ko'rsatmayapti degan savolni bersangiz ham mumkin bo'ladi. Chunki yuqorida ushbu oynada yozib qo'yibdiki, saqlanib delay web, ya'ni web uchun, ya'ni internet uchun shu grafika yu shunga o'xshash turlar uchun saqlanib qilish oynasi hisoblanadi bu. Shuning uchun bizga hozircha ikkita, ya'ni to'rtta yo'nalishdagi nimani ko'rsatyapti. Mana do'stlar, fayllarimizni ham qanday saqlanib qilish turlarini ko'rib chiqdik birma-bir. Agar ushbu videorolikdan siz bir nimani o'rgangan bo'lsangiz, albatta videomizga like tugmasini bosishni unutmang do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.